Jodugarlar jangi animesining 3-sezoni nisbatan yaqin orada tugadi va ko'pchilik muxlislarda menga o'xshab savol paydo bo'ldi. Nega atigi 12 ta qism va keyingi sezon qachon endi? Cooling Games'ning birinchi bo'lagining 3-mavsum 29-martda tugaganini hisobga olsak, katta ehtimol bilan bu точно 2026-yilda emas. Chunki Jujutsu Kaisen'dan tashqari Mappa studiyasida yana Arrow 2-mavsumi, Hell Paradise'ning davomi va yana Dorohedoro, Ranma, Oblivion Battery va shunga o'xshagan proyektlar bor. Tushunib turganingizdek, ularni hammasini bir yilda chiqarishga ulgurishmaydi. Unisi ham chunki agar Mappa bir necha proyektlarni shoshilib tayyorlab, bir vaqtda chiqarsa, qanaqa ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkinligini ko'rganmiz уже. Shunga bu uchun даже respekt bildirsa bo'ladi. Katta ehtimol bilan biz qilishimiz mumkin bo'lgan eng yaqin sana bu 2027-yil. Yana bitta katta ehtimol bilan yanvar. Chunki oxirgi sezon ham shu yil yanvarda chiqdi va 4-sezon allaqachon anons qilindi. Shunga agar Mappada oldindan rejalar bo'lmagan bo'lsa, e'londan ma'no ko'rmasdim. Afsuski, bularning hammasi taxmin. Chunki anons qilinganiga qaramasdan 4-sezonni aniq chiqadigan sanasi hali mavjud emas. Lekin 19-iyunda Mappaning 15-yiliga bag'ishlangan tadbirda katta ehtimol bilan 4-mavsumi ham aniq sanasi e'lon qilinadi. Undan keyin ham bu haqida alohida videoda aytib beraman va umid qilaman, men taxmin qilgan sanaga eng yaqin bo'ladi. 4-mavsumda ajal o'yinlarining davomi, Yuki Tsukuma va Choson Kenjakuga qarama-qarshiligi, Makining arkasining yana ham rivojlanishi va nihoyat afsonaviy va absolyut hypli Hakari va Kashimoni jangi va sezon oxirida bir ikkita vahhuy syujetdagi burilishlar bilan Satoru Gojoni bag'rimizga qaytishi bo'ladi.